Salam dostlar. Xo'p, va'da berdim va bajaraman. Xo'p, bu yerda nimadir beryapti, nimaligini bilmayman. Xo'p, birinchi bo'lib tangani boshlaymiz. Xo'p. Gem olamiz. Lekin gemim ancha ko'p, bu sezon uchun mumkin. Xo'p. İyi, qolgan geroylik endi qotdi. Xo'p, gemim ko'rasizlar, vapshe ko'p. Xo'p, endi nima qilsam? Voy, bitta et berkan. Et berkan, ayoq qolishim kerak ekan. Xo'p. Birinchi o'lik kod yozib olamiz. Bitta yaxshi kod. Au. Komment yozinglar, qanaqa kod yozganim yaxshi yana. Mingdan boshlaymiz. Xo'p, jimi-jimi kutamiz. Chiqdi. Ismi chiqmadi. Xo'p, yana mini bor ekan. Jimi-jimi kutamiz. Oo, daraga tushdi. Xarosh. Hozirda like qo'yib qo'yinglar. 30 like bo'lsa yana zo'r video chiqaraman. Ey, podpiska bosmaganlar, podpiska bosib qo'yinglar. Endi balshoylik kutamiz. Ancha giro tushmaydi chunki ko'p gadjetlarim ochilmagan. Jimi-jimi kutmadik-a. 47 chiroyli raqam. Ana endi jimi-jimi kutamiz. Jimi-jimi. Ey, normal narsa ham tushmaydi. Munsida bo'q ham tushmadi. Xo'p. Day. Vorun, vorun, vorun. Mushuk. Hech nima. Xo'p, endi azgich normalni kutamiz. Megaga keldik. Xo'p. 8-ta. 6-ta. Вообще, браво. Xo'p, i oxirgisi. Ay. Sekin. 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 Yetdi. Afsus yetdi. Hop, taraqan. Mana tushdi. Bo'ldi. Ey, hammaga xayr. Bugun rolik zevkarli bo'ldi. Xafa bo'lmaysizlar, agar like qo'ysangizlar, undan ham zo'r chiqaraman. Hop. Endi men bilan ovosam Leonga beramiz. Buni ham Leonga beramiz. Hammaga xayr.